Barchaga assalomu alaykum. Qiziq bir holat haqida aytib bermoqchiman. Instagramdan Angliyadagi Cambridge universitetida tahsil olayotgan bir o'zbek yigit yozdilar, bir nechta video yubordilar. Videolardan birida fevral oyida Samarqanddan Toshkent shahriga kelishdi, bir yaxshigina yo'ldagi nosozlikka duch kelganliklari, mashinani chetga to'xtatib, yo'l patrul xizmati xodimlariga xabar berib, xodimlar kelguniga qadar bir necha soat ob-havo sovuq bo'lishiga qaramasdan o'z sheriklari bilan yo'ldagi nosozlik haqida boshqa haydovchilarni ogohlantirganliklarini ko'rishingiz mumkin. Mana shu yama tufayli hozir do'stlarimiz bilan birga odamlarga yordam beramiz. Shukr, agar tushsa mashinalar bilan juda ham katta jabr ko'rishadi. Turmiz juda ham qiyin. Men hozir his qildim, gaylarimizga oson emas. To'g'risi mana necha kishi turamiz. Aka, yo'lmiz, yana ko'rib. Akalarimiz keldi mana yordamga. Biz juda ham xursandmiz, lekin shunda ham tuman juda ham kuchli, ehtiyot bo'lib yuringizlar. Videolardan yana birida esa haydovchilarga yordam berish holatini Angliyadagi chorrahalardan birida sodir bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni chorrahada svetofor moslamasi ishlamay qolgan, talaba o'zbek yigit chorrahaga chiqib ishoralar orqali haydovchilarning harakatini tartibga solgan. Chorrahada ishlamaganda bosh qarsak polis bularda undercover ham bor. O'shalar kelib turib, "Ey, rahmat esinglar. O'zinglar qaysi davlatdansiz? Buni qayerdan bilasizlar?" dedi. "Biz o'sha O'zbekistondanmiz, biz shunaqa qilamiz" desak, "Ey, zo'r narsa qilganingizga rahmat" deb qo'yadi. To'g'risi meni ham ichki ishlarda ishlagim kelardi. Endi mana taqdir bunaqa ekan. Angliyada boshqa sohada o'qiyapmiz hozir. Lekin shuncha qiziqish bo'lgani uchun umuman tilib tinchimaymiz, aka. Yo'lda haydovchilarga yordam berish uchun erinmasdan, o'zini bir necha soat vaqtini ayamasdan harakat xavfsizligini ta'minlagan, buni chet mamlakatda ham amalga oshirib ko'rsatgan talaba yigitlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz.